Salam do'stlar, yaxshimi? Bugun do'stlarga Tatar millatining dаңlıq tatliq turimi Shahona lazzat nashtliqining qilish usulini ilib keldim. Ta'mi intayin o'zgacha. Amsa do'stlar, boshlab ketdik. 400 gram odatdagi un, 150 gram atrofida siyriq may. Bu yerda vatqinim maxsus pishiriq pishirilgan tuzsiz siyriq may qizlar. Un bilan siyriq mayni aralashtirib, mushta holatga ekib olamiz. 40 gram sut parashok solamiz. 3 gram atrofida soda, 5 gram podavin. Endi unimizga bir tal tuxumni chiqib, 100 gram qiytiq qo'yib olamiz. Endi tekshi aralashtirib, xamir holatiga ekib olsak bo'ldi. Endi bo'shama bilan xamirimizni o'rab, 20 minut qo'yib qo'yamiz. Xamirimizni ikki parchaga bo'lib olib, endi yeyishga boshlab ketdik. Buni biz qo'ymaymiz, bekmi qiyin bo'lib ketmaydi, normal qizaq bo'ldi. Mushkil holatda qiyiqchi bilan kesib 4 burchak holatga ekib olamiz. Mushkil usulda kesib tayyor qilsak bo'ldi. Endi biyonxodaga qarurik murabbalarimizni to'kib tayyor qilib olamiz. Mana o'tganda o'zim qaynatgan qarurik qizlar. Mushkil holatda go'jani to'kib, qatlab meyada ching'iroq qo'yatmasak bo'lmaydi, bo'lmasa pishgan vaqtida chikitib qoldi, ishkichadan mo'chin o'raytimiz. Mushtaq yo'gab, odatda lag'man jiz qilganda qizaq bo'ldi. Birinchisiga go'jani sal chiqib eritib qoldi ekanman, chikitib qoldi, endi ma'noga sal normal qildim. Tayyor bo'ldi, endi oldin qizitib olgan duxovkamizga silib 180 gradusda 20 minut pishirib olsak bo'ldi. Bu araliqda ustiga qilgan bezaklarimni tayyor qilib oldim. Bulgumizmi tayyor bo'ldi, endi erisqa bir qo'shiq sut aralashtirib, mushkil holatda surkib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Mayli uyingizga tayyorlab bering, mayli yetiq dasturxoningizga chiqing, dasturxoningizga boshqacha tus berdi. Shunchalik yeyishlik bo'pti qizlar. Atdiganlik nashtliqlarga, tushtinkilik choylarga bek mos keldi-ka. Ham bolalarga yoqtirib yeydi-ka. Shunga do'stlarning uyda sinab etishni tavsiya qilaman. Yaqindan buyon meni izchil qo'llab kelayotgan do'stlarga ko'pdan ko'p rahmatimni bildiraman. Oxirda